Ha, mana bu soatni tagi. Va betonlarga qaranglar, subhanalloh, mana qarang. Qanaqa to'qilgan armatura. Mana shunaqa qurib chiqishgan har bittasi. Kichkinasi bu. Ichkarida katta yo'g'onlari bor. Mana armaturalar chiqish turishida. Mana shunaqa ustunlar bu endi bu xoliyasi buning ustidan mashina yuradi. Soatning orqa tomoniga nima keladi? Mashina keladi-da. Mashina odamlar tushirib, ichkari tushirib ketadi. Endi qo'yarasiz endi bu soatni va tog' ustiga qurganini. Mashalloh, armaturalar. Shuni hisobiga turadi. Bu juda katta binoda, subhanalloh. Juda katta rasot ketgan bu tagiga. Shuncha aytaman-da, musulmonlar, dinimizni ham fundamenti kuchli bo'lishi kerak. O'shanda ancha-muncha shubhalar, ancha-muncha shahvatlar, ancha-muncha dunyo muhtojliklari bizni aldab olmaydigan bo'ladi. Fundamentingiz qancha yaxshi bo'lsa, e'tiqodingiz qancha kuchli bo'lsa, hayotdagi keladigan zarbalarga tayyor bo'lasiz. Alloh uchun qabul qilasiz. Habibim sallallohu alayhi vasallam yetim o'sganlar, qiyinchilik ko'rganlar, ikkita o'g'lini hali payg'ambar bo'lmay turib berganlar. Undan keyin Madinada yana bitta o'g'il berganlar. Undan keyin qizlari birin-ketin uzilib, alayhisolatu vassalom bitta Fatima bilan qilgan. U kishiga ham 6 oydan keyin orqamdan borasiz deganlar. Undan tashqari amakisi, nechta o'zini yaxshi ko'rgan sahobalardan ayrilganlar hayotida. Bular bu musibatlarga alayhissalom e'tiqod kuchli bo'lganligi uchun chiroyli Allohdan deb qabul qilib yashaganlar. Azizlar, birodarlar, men shuni hozir bu narsani ko'rib esdalik qatori gapirib qo'yapmanki, ko'ringlar. Hayotimizni, dinimizni o'rganishimiz kerak. Robbimizni tanishimiz kerak. Payg'ambarimizni alayhisolatu vassalom siyratlarini o'rganishimiz kerak. Bo'lmasa mana hozir taomga yugurib kelishyapti, mana taomga o'chirga. Ha, taomga o'chirib kelib, yugurib kelib, mana hali yo'q taomga. Hozir taom keladi. Mana hamma shu taomga yugurib kelyapti. Arzimas 6 riyol, 7 riyollik taom guruchash. Erkak bo'ladimi, ayol bo'ladimi? Tirikchilik ekanda. Allohu akbar. Men hozir buni ko'raman degan ham yo'q edi. Ko'rsatib qoling dedi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ana Ka'batullohning minyoralari. Alloh taolo sizlarga bola chaqalar bilan kelish nasib qilsin. Mana qarang, o'ynashni qarang, mazza qilib. Kabutarlar ichida. Ehrom kiyovgani ham chiroyli. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dinimiz zo'r din. Alhamdulillah, Alloh bu dinga bizni ne'matlantirib, hidoyatlab qo'ydi. Allohga hamd bo'lsin.